Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Kerakli xabarlar berib boriladigan kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni va videoyimizni manfaatli deb bilsangiz, ko'pchilikka yetib borishi uchun birgina like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. 14-16 yanvar kunlariga ob-havo prognozi. Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatida havo biroz bulutli bo'ladi. 14-yanvarda ba'zi joylarda qor yog'adi. 15-16-yanvarda yog'ingarchilik kutilmaydi. Ba'zi joylarda tuman tushishi mumkin. G'arbiy shamol yo'nalishini o'zgartirib, sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. 14-yanvarda ba'zi joylarda 15-20 metr sekundgacha kuchayishi mumkin. Harorat 14-yanvarda kechasi va kunduzi 5-10 daraja sovuq. 15-yanvarda kechasi 9-14 daraja sovuq, kunduzi 3-8 daraja sovuq. 16-yanvarda kechasi 7-12 daraja sovuq, kunduzi 0-5 daraja sovuq bo'ladi. Buxoro, Navoiy viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi. 14-yanvarda ba'zi joylarda yomg'ir yog'ishi mumkin. 15-yanvarda ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi. Ayrim joylarda qorga aylanishi mumkin. 16-yanvarda ba'zi joylarda yog'ingarchilik, yomg'ir, qor bo'lishi mumkin. Ba'zi joylarda tuman tushishi mumkin. Sharqiy shamol yo'nalishini o'zgartirib, g'arbdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. 14-yanvarda ba'zi joylarda 15-20 metr sekundgacha kuchayishi, ayrim joylarda chang to'zonlar bilan kuzatilishi mumkin. Harorat 14-yanvarda kechasi 0-5 daraja iliq, kunduzi 8-13 daraja iliq. 15-yanvarda kechasi 0-5 daraja sovuq, kunduzi 0-5 daraja iliq. 16-yanvarda kechasi 0-5 daraja sovuq, kunduzi 2-7 daraja iliq bo'ladi. Navoiy viloyatining shimolida 14-yanvarda kechasi va kunduzi 5-10 daraja sovuq, 15-yanvarda kechasi 9-14 daraja sovuq, kunduzi 3-8 daraja sovuq. 16-yanvarda kechasi 7-12 daraja sovuq, kunduzi 0-5 daraja sovuq bo'ladi. Toshkent, Samarqand, Jizzax, Sirdaryo viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi. 14-yanvarda ba'zi joylarda yomg'ir yog'ishi mumkin. 15-yanvarda ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi. Ayrim joylarda qorga aylanishi mumkin. 16-yanvarda ba'zi joylarda yog'ingarchilik, yomg'ir, qor bo'lishi mumkin. Ba'zi joylarda tuman tushishi mumkin. Sharqiy shamol yo'nalishini o'zgartirib, g'arbdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. 14-yanvarda ba'zi joylarda 15-20 metr sekundgacha kuchayishi, ayrim joylarda chang to'zonlar bilan kuzatilishi mumkin. Harorat 14-yanvarda kechasi 2-7 daraja iliq, kunduzi 8-13 daraja iliq. 15-yanvarda kechasi va kunduzi 0-5 daraja iliq. 16-yanvarda kechasi 3 daraja sovuq, 2 daraja iliq, kunduzi 0-5 daraja iliq bo'ladi. Qashqadaryo, Surxondaryo viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi. Ba'zi joylarda yomg'ir yog'ishi mumkin. Sharqiy shamol yo'nalishini o'zgartirib, g'arbdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. 14-yanvarda ayrim joylarda 15-20 metr sekundgacha kuchayishi, ayrim joylarda chang to'zonlar bilan kuzatilishi mumkin. Harorat 14-yanvarda kechasi 5-10 daraja iliq, kunduzi 15-20 daraja iliq. 15-yanvarda kechasi 0-5 daraja iliq, kunduzi 7-12 daraja iliq. 16-yanvarda kechasi 2 daraja sovuq, 3 daraja iliq, kunduzi 7-12 daraja iliq bo'ladi. Andijon, Namangan va Farg'ona viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi. 14-yanvarda ba'zi joylarda yomg'ir yog'ishi mumkin. 15-yanvarda ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi. Ayrim joylarda qorga aylanishi mumkin. 16-yanvarda ba'zi joylarda yog'ingarchilik, yomg'ir, qor bo'lishi mumkin. Ba'zi joylarda tuman tushadi. Sharqiy shamol yo'nalishini o'zgartirib, g'arbdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi.
Harorat 14 yanvarda kechasi 2-7 derece iliq, kunduzi 9-14 derece iliq. 15 yanvarda kechasi 0-5 derece iliq, kunduzi 3-8 derece iliq. 16 yanvarda kechasi va kunduzi 0-5 derece iliq bo'ladi. Respublikamizning tog' oldi va tog'li hududlarida havo biroz bulutli bo'ladi. Bazı joylarda yog'ingarchilik, yomg'ir, qor bo'ladi. Sharqiy shamol yo'nalishini o'zgartirib, g'arbdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat 14 yanvarda kechasi 0-5 derece iliq, kunduzi 3-8 derece iliq. 15 yanvarda kechasi va kunduzi 0-5 derece soğuk. 16 yanvarda kechasi 2-7 derece soğuk, kunduzi 3 derece soğuk, 2 derece iliq bo'ladi. Videoyimiz yoqqan bo'lsa, like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Manba: O'zgidromet.